Min marta aytaman, vaqtida kelinglar. Nima bo'ldi? Hal bo'pti, endi 1-2 kunlik ishi bor hali aziz. Zafar, nima qilyapti? Telefonni yopdi, bilasiz-ku. Zafar. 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 Bo'la beraman. Bo'la, tezkir. Bo'ldi, aka, shu. Na, mincha telefonda gaplashasan. Sen nima qiladigan ishing yo'q boshqa? Yo'q. Shuncha masala betda qarab turibdi. Ana uni hal qildim-da, mashinasini sotursa bo'ldi, gap qilyapsan. Qachon sotar ekan? Mana 2 kunda hal qilib beraman. Kelishtirdingmi? Yaxshi. Bo'ldi, bo'lar. Ana nima bo'ldi ana ishimiz? Baliq og'zida qarmoq turibdi, tortishib yeyvorni oldin. Ha, bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. O'shani menga shunday qo'yib bersanglar, bo'ldi, qolgan hammasini o'zim qilaman. Lekin bitta masala bo'lib turibdi-da. Mana bu ishda bitta ayol bor-ku, ko'rganing. O'sha ishonchingizga quvvatdi. Agar o'shani shunday ushlaydigan bo'lsak, bizning qo'limizda laqqa bizning qo'limizda bo'ladi. Bilib qo'y. 3 kundan keyin 15 takam 7 da meni chaqirgan bu uyga. Tushundingmi? O'zim. Yasha. Sen bormaysan. Sen borasan men bilan. Meni orqamdan borasan. Sen kutib turasan. Qo'lingga pul ol. Men kirib ketganimdan keyin 1.5 soatlardan keyin telefon qilasan. Yoki men qilamasam kerak. Yo'q, o'zim qilsam yaxshiroq bo'ladi. Ishonaman. 10 million olsam bo'ladi. 10 million olsam bo'ladi. Manzilni qanaqa qilib bilaman? Manzilni men o'zim aytaman. Yoki opam o'ziga aytdirtiraman. Menga qara. Shunday qilginki, ishonish kerak. Ha, bo'ldi, ishontiraman. Bu sani qo'lingdan keladi. O'sha eshitganimizga qaraganda avvalambor bir ayol kishi bilan yigitlar o'rtasida reja tuzilyaptiki, bir insonni chuv tushirish uchun. Yana onaning o'sha ayolning avvalo jussasida, qalbida, mehrida ona degan siymo gavdalanishi kerak. Buni hammasini unutib, insonni chuv tushirish uchun qilayotgan harakatlari tabih tuzilingan reja. Kelgan olib kirib, pulni menga berib, rahmat opa, o'sha qilib bergan ishlaringiz uchun. Gap bo'lishi mumkin emas, okalar qilib bermagan ishni siz qilib berdingiz deysan. Sandan keyin, bu kirgandan keyin 15 minutdan keyin sen telefon qilasan. Tushundingmi? Men telefonda go'yoki telefonda gaplashgandek bo'lib tashqariga chiqqanimda toza meni maqta. Buni aldab yurib, mana shu ishga o'rganib qolishgan. Shu ishni qilmasa ular tura olmaydi. Baribir o'sha mashinadan shunday qilsak, o'shani palant aldasak, shuni puli bor odam shu foizga ishonadi, bizdan oladi. Shuni qilib, pulini maqsad uni pulini olish. Bilib qo'ylaring, og'zinga mahkam bo'l. Ayi, birinchi o'rinda. Ha, ana ishlaring nima bo'ldi? Tashqaridagi. Yaxshimi? Bo'ldi. Aytgan gapimni qilib beraman. Bo'ldi. Senga yaxshi. Shuning bo'linglar tezda, menga hozir odam kelish kerak. Menga qaralar. Liftdan tushma. Ustamon, bunday kimsalar o'zgalarning ishonchiga mana shunday yo'llar bilan kirib olishadi. Telekanalimizga ham bir firibgarga chuv tushgan, oqibatda qancha qiyinchiliklarni boshdan kechirgan yurtdoshimiz murojaat qilgan. Uning murojaati asosida biz ham baholi qudrat shu mavzuni o'rganishga harakat qildik. Demak, bugun firibgarlik illatini ko'zguviga solamiz. Ha, marhamat, kiring. Assalomu alaykum. Ye, gulyaxon, kelinglar. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qandaysiz? Yangi yil muborak bo'lsin. Salomat bo'ling, sog' bo'linglar. Rahmat. Marhamat. Rahmat. Yaxshi keldinglar. Rahmat. Sog'lig'ingizni ayting. Amin. Hammamiz ham omadimiz bersin, ishlarimiz rivojini bersin, yaxshilik bo'lsin. Ishlarimiz yaxshi bo'lsin. Yaxshi keldinglar, xush keldinglar. Rahmat. Qo'ylar tinchmi? Kenayim yaxshimilar, bolalarim hammasi yaxshimi? Hamma yaxshi. Ey, yashang, baraka toping. Rahmat. Xudoga shukr. Bo'sizlarni shu qo'ylar olib turgandim, kelib qolsa kerak edi. Aka, qiziqmisiz? Ha, 11:30 dedim, mana. O'sha aytgan payt gap. Bizda hech narsa o'ziga to'g'rimi? Aytilgan gap bu otilgan o'q bo'ladi. Yashanglar. Oke. Omonat joyiga qayt. Shunaqami? Mana, omonatingiz. Menga qancha beruvdingiz aka? Atigi 10 ming xolos. 10 ming bermadingiz, 15 million bergansiz aka. To'g'adi-da? Ye, albatta-da aka, mana. To'g'rimi? Ey, yashang, baraka. Ko'masinchi ko'p borishlar odam. Yo'q. Siz meni qo'lladingizmi? A, biz buni javobni berishimiz kerak. Boshda pulini olar ekanda, mana shunga masalan bir 10 million pul oldim, ustiga
bir hafta o'tar o'tmasdan 15 million pul olib beradi. Bu pul hali jigardan bo'lgan deymiz u, lekin odamzod shunchalik shaytonni nimasiga qilib nafsini jilovlamasdan u pulni ko'rgandan keyin yana pul olib beradi. Hali ortida yana o'rtoqlarni ham yetalab boradi o'shanga pul berishga qarang. Qanchasi pul beradi? Million-millionlab pul berganda o'sha ayolga ham. Lekin hech qaysi pulini ola olmadi o'sha ayollar, chunki shunaqa guvoh yo'q. Bemora, gaplashaveraylik. Suhbat 5 boshlab qo'ydik hozir. Ilhom aka, assalomu alaykum. Ha, qanday, yaxshimisiz? Bemora, gaplashaveraylik. Ha. Ha, gapirilgan gap. Endi 30% emas, endi hozir 40% bo'ldi-da. 40 bo'ldi. Endi bu kattaroq ish aka. Ha, bir 20 minutda bo'shab qolaman. Ha, bo'ldi, uchrashamiz. Kelavering. Mashinaning yoniga kelib tursangiz. A bilasiz-u? Bo'ldi. Xo'p bo'ladi, bo'ldi aka. Salomat bo'ling iloyim. Xo'p. Gulyaxon, bu deymanmi, ishlaringiz ancha yurishib qopchi. Xudoga shukr. Kinetlarmi deyman? Ha, bular, hozir mana kelamiz deyishdi. Juda katta ish boshlaganman. Protsenti endi 30% emas. Endi 40% bo'ldi. A 10 millionga 4 million bo'lib turibdi-da. 20 millionga 8 million bo'lib turibdi. Havodan, osmondan tushgan deydi aka. Tekin narsa taklif qilinyaptimi? Xushyor tortishimiz kerak. Bu nima uchun menga bu narsani taklif qilyapti? Demak, buni tagida biror narsa bordir. Men tekin endi tekin kelgan narsa harom hisoblanadi. O'sha harom narsani yedirib o'stirgan farzandimdan nima kutaman? Halollikni talab qilishga haqqim bo'larmikan? Deb baribir ota-onalar o'ylashi kerak. Uni bittasi berardi bizga. To'g'rimi? Choyga. Ha? Choyga. Choymi? Ha, choyga xolos. Men ko'proq vaqt o'ylayman. Yo'q, choyga xolos. Choy nima? Bittasi o'tadi, ketadi. Voy, gapirmang. Endi biz boraylik aka. Sizga ming marta rahmat. Sog' bo'ling, omadingiz bersin. Rahmat. Biz endi sekin boraylik-da. Sizlarga muvaffaqiyat. Rahmat, rahmat aka. Omon bo'ling. Yaxshi bo'ling. Kenayimga salomda. Xo'p, omon bo'ling. Yaxshi bo'ling. Salomat bo'ling. Qolaring. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ayrim firibgarlar bir o'zi yakka harakat qilsa, ba'zilari guruh bo'lib maqsadlarini amalga oshirishadi. Achinarlisi, to'rt muchasi sog' tog'ni ursa talqon qiladigan kuchga ega yigitlar o'zgalarning pulini o'zlashtirishda hech or qilishmaydi. Ular shunday ishonchga kirib olishadiki, qo'yningizni puch yong'oqqa to'ldirganini sezmay ham qolasiz. Ha, kelinglar, marhamat, eshik ochiq. Assalomu alaykum, aka. Qanday yaxshimisiz? Ye, Gulyaxon. Sog'ingiz yaxshimi? Yaxshi kelibsizmi? Mana chaqirgan ekansiz, keldik-da. Ha, endi ozgina kerak bo'lib qoldinglar, o'shani chaqirdim. Ha, rahmat. Qandaysiz? Rahmat. Aka. Voy, juda ishimiz ko'p. Shunaqami? Yugur. O'shaning uchun mana havoni sovug'i ham bizga ta'sir qilmayapti. Mana hamma paltolarimizni ham yechib oldik. Bo'ldi. Ha, shunday terlab ketdik. Yugur juda ham ko'p. Men maslahat bersa qilganim. Ha. O'sha kuni kelib ketdinglar-ku. Aha. O'shandan keyin ozgina o'ylanib qoldim lekin. Ha. Haqiqatan o'sha foizi 40%mi? Yo'q, aka. Gap bu. 40%. Yaxshigina daromadku. Albatta-da, birov bergandek bo'ladi, aka. O'shaning uchun ozgina harakat qilib, men mablag' tayyorlab qo'ydim mana. Ha. 45 million bo'lganda yaxshi bo'lsa, sal foiz ham ko'zga ko'rinadigan deb qo'lish deganda mazza qilsin deb 45 million tayyorlab qo'ydim. Ey, yaxshi qilibsiz-da. A, demak 45 million bo'ladigan bo'lsa, sanay buni ko'rib qo'ying, sanay. Sizga ishonaman. Ha, bir-birimizga ishonchimiz bor-ku. Ha, ozgina ishimiz bor edi. Hozir boramiz, yarim soatlarda, 40 minutlarda borib qolamiz. Bo'ldi, opaman yonimda turib, bilan birga boramiz. Yana kreditlarim deyman-a? Aynan. Voy, bular qo'yishmayapti. Chizadan joyimizga ko'rishamiz. Shuncha ish. Endi shuncha odamni foydalantiryapsizlar ekan, endi qo'yishmaydi-da. Men chaqirdim sizlarni o'zimku. Savobda bu. Shu o'zimizga o'zimiz savob qilmasak, qanaqangi bo'ladi? Yashanglar, rahmat. Sizga qotdim, rahmat. Voy. O, ana bu. Telefonlar ham tinmayapti. Ha, yaxshi. Labbey. Voy, tanimadim, ha? Assalomu alaykum. Ha? Ha, hozir menga qildilar-ku. Ha, Moniraxon, a bo'ldi, men mana bolam bilanmanda. Yetib boramiz 40 minutlarda, ha? Yarim soat 40 minutda yoningizda bo'lamiz. Hammasini tayyor qilib qo'yaring, 40%.
tamam, gap bo'lishi mumkin emas u. Yenga odam bitta gapiradi. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi-da. Salomat bo'ling. Sizdan boshqalarga ham ko'mak berasizlar, yordam berasizlar endi. Savob, savob bo'lmiz. Bo'lmasa sizlar vaqtingizlarni ko'p ishlamasiz. Endi biz ketyapti. Mayli, rahmat, sog' bo'linglar. Demak, 3 oylardan keyin gaplashamiz-da. 3 oyga ham bormaydi, aka. Shunaqami? Ha, bizni hozir planimiz bo'yicha 3 oyga ham mas'ul. Iloji bo'lsa endi men sizlarga ishonaman, tezlashtiraveringlar. Ha, tezlashtiramiz. Xursand bo'lsang, tezlashtiramiz. Nafs insonda bor, to'g'ri. Har bir mumay daromad keladigan narsaga inson tabiatan ham qiziqadi. Lekin insonda Alloh bergan aql ne'mati bor. Har bir eshitgan narsasini aql tarozisiga sorib ko'rib yoki har bir kishida do'st, birodar, do'st, dugona bor. Ulardan maslahatlashsa yaxshi bo'lardi. Endi qimmat behikmat bo'lmas, arzondi oshi tatimas degan xalqimizda bir maqol bor. Endi qayerda bir 2 kunda yo 1 kunda katta sizga daromad bo'lib qoladi. Bu degani birdanla topiladigan pul daromad. Baliq qarmoqqa ilingan narsaga jon fido qilganidek biz ham bir hayvonot olamiga xos bo'lib qolmaymizmi bu yerda? Hech qachon birdan keladigan narsada hikmat bo'lmaydi. Shuning uchun bir balosi bo'lmasa shudgorda quyruq na qilar deydi. Shunday bu hozirgi birdan mumay daromad bo'lishlik hech qanday halol mehnat. Bir oy ishlaysiz, nima qilamiz? Oylikni keyin berishadi. Ikkinchi oyda ishlaymiz, yana beradi. Bir kunda, ikki kunda, bir oyda beradigan 10 millionga 5 million qo'shib berish qayerda bor? Bu firibgarlik bugun bir kunda bo'lib qolmayapti. Shunchani eshitamiz, yana nafsimiz hafalak otib, yana biz tushib qolamiz. Ular albatta birinchi marta aldaydi, ikkinchisida undan kattaroq sizdan daromad olgandan keyin uni qaytib bermasligi aniq. Xo'p, sog' bo'linglar. Xo'p, xo'p. Omon bo'ling, o'yga salom aytasiz. Yaxshi boringlar. Olib ketaylik. Rahmat, xudo xolasi. Yaxshi kunlarda. Omon bo'linglar. Xo'p, sog' bo'ling. Ishingizda doim omadingiz bo'lsin. Rahmat. Xo'p, sog' bo'linglar. Yaxshi bo'linglar. Xo'p, bay. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Oho, bu 40% bo'ladigan bo'lsa, bu ancha-muncha summa bo'ladi-yu. Yaxshi-ku, yaxshi daromad-ku. Yaxshi. Ya'ni 3 oyga, atigi 3 oyda qancha ko'p pul bersan, shuncha foizi qo'shilursa yaxshi daromad bo'lyapti. Buni davom ettirishim kerakman. Yaxshi yuribsizmi? Sog' bo'ling. Qanday nabaralar? Rahmat, rahmat. Nabaralar hammalari yaxshi yuribsizmi? Sog' bo'ling iloyim, salomat bo'ling. Voy, men siz shunaqangi go'zal ayol ekansiz. Voy, o'zi telefonda shunday gaplashganimda biluvdim. Ovozingizdan biluvdim men sizni qanaqaligingizni. Iloyim sog' bo'ling, salomat bo'ling opa. Mana shunaqangi katta ishlarni mana boshlab qo'yib, og'rimagan boshimga oltin tayoq bo'ldi. Mana endi hozir uyga sahar chiqib ketaman. Uyga yarim tunda kirib kelaman. Mana shunaqangi bo'lib qoldi opa. Endi bu oltin tayoqlar nimadan boshlanyapti? Nima tadbirkorlik qilyapsizlar? Tikuvchilikmi, konditorskiymi, qurilishmi, nimalar bo'yapti bu harakatlaringiz? Nima bilan boshlanyapti? Bilasizmi, meni ishim juda ham katta obyomda o'zini ichiga oladi. Qurilish ham bor. Sementlarda anu nimalar bitumlar ham bor. Endi hozirgi kunda mana bu mevalarni, quruq mevalarni qayta ishlab chiqish zavodini ochyapman. Hali Qo'qonli yo'liga Bektemirdan o'tganingizdan keyin Qo'qonli yo'liga tushasiz trassaga. O'shani chap tomonda eng katta yerda oldimda. Uzr. Labbey. Va alaykum assalom, qanday, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, sizmisiz? Ha, rahmat. Ha, rahmat, rahmat. Qandaysiz? Ha, men opani yonlariga keluvdim. Anaqa. Qo'rqib kelyapsiz. Voy, qiziqsan ha, qochib ketyapsanmi, bolam? A o'sha pul nima endi sendan ortiq bo'ptimi yoki mendan ortiq bo'ptimi? A berarding-da topar oyida. Yo'q, men obor bermasam bo'lmaydi. Qayerda edingiz o'zi? Voy, men bera olmaysizmi? Men siz nima o'zim aytib qo'yib ketishib ketsa bo'ladimi? Maylimi? Mayli. Hozir men bo'lmasam telefonni beraman, o'zlari tushuntiradilar. Xo'pmi? Mana. Alo, bolajonim.
Ama assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Manzırlı, doğruyu manzırlı. Sergili 8'a 25, 78. dom, 5. padiyiz. Ha, bu da uzun yakın değil mi? Bu da hop kırama. Hop, hop. Hop, rahmet. Hop. Hazır kep kaladı. Mana shunaqangi bizani hissamiz nimaga qo'shilyapti? Men hayron bo'lib turman. Endi bu kichkina harakat emas, katta harakat. Katta ishni boshlab yubordim-da. Bunda javobgarligi ham bor. Hozir bilasizmi, odamlar 25% dan oshirayotgani yo'q. Men hammaga 40% dan qilib qo'yganman. O'tgan yili 30% dan beruvdim. Nagaki odamlar shunaqangi bizni nima qilib qo'llagandan keyin, agar men ularni qo'llamasam bo'lmaydi, bilasiz. Shuning uchun 40% dan qildim. Yomon bo'layotgani yo'q. Eng keragi menga savob kerak, opa. Farzandlar bor, nabiralarim bor. Xudoga shukr. Menga savob kerak. U odam ham bir 8 Sergey 8 avtoradagi ayol aldab ancha buchi pulni olgan, uzurlar olib ketib ochib ketgan. O'sha oyda qilib beraman degan, bermagan. U odam majbur bo'lgan ekan sudga berishga. Shu ish ko'rgan biz. O'shandan keyin birovga ishonch yo'qolgan, ishonmaymiz. Ishingiz. Voy keldi shekilli. Men chiqa qolaymi? Yo'q, yo'q, men o'zim chiqaman. O'zim chiqaman. Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Bezovta qildimmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gulyapman. Ha, seni yo'q qilyapti. Ha. Qandaysan? Yaxshimisan? Esan bo'lsang, o't bolajonim. E, sizni ham bezovta qildim. Hech narsa qilmaydi. O't. Qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ayting opa. Ilohimiy, tinchlik, omonlik, tan sihatli, xotirjamlik, bari butunlik bo'lsin. Xudoya boshlagan ishlaringizni Alloh rivojini bersin, omadingizni bersin. Hammamizni yuzimizni Alloh yoriq qilsin. Amin. Alloh akbar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Uzun siz charchamasdan. Sizni bezovta qilib bostirib kirib kelaverdim. Yo'q, hech qisi yo'q. O'zi shu yaqin o'rta dedi. O'shanga ishim ham ko'pda. Shu narsani tezroq bera qolay deb ko'nglim ham hech xotirjam bo'lmadi. O'shaning uchun tashab keta qolay dedim. Qiziqsanda. O'zingiz yaxshimisiz? Xayrli ishi desa, qayerga borsangiz ham baribir charchoq bilmaysiz, a? O'ziga qolish. Menga qara, ish qilib ishing bitdimi? Ha, ishlar yaxshi. Gaplashib olaring, gaplashib olaring. Hala bey. Bu bolajon, anchadan beri taniysizmi bu ayolni, opani? Gulyapanimi? Ha. Ay, anchadan. Endi bular bilan biz hozir gaplashsak, ancha muncha oramizda nima bo'yapti, ishonsa bo'ladigan ayolmi, nima bo'yapti, nima qo'yibdi? Sizga ham pul masalasi bo'yicha. Ha. E, zo'rku. Xuddi sizga o'xshab birinchi safarida men ham rosa o'ylanganman. Ish qilib haligi ayollar bo'ladi, shunaqa odamlar bo'ladi-ku, pulni olib uxlatib ketadiganlar bo'ladi. O'shanaqalardan masim ekan deb sizga o'xshab rosa o'ylandim. Birinchisida 30% dan bergan. Men tavakkal qilib berdim, lekin opa mard. Opa rosa mard ekan. Uncha-muncha erkak kishini labzi yo'q bu opaning yonida. Vajab, bunday ish tutish birovlar ishonchiga kirish uchun katta mahorat kerak albatta. Qizig'i firibgarlar to'g'riga ilinayotgan kishi ayni damda firibgarlikning ustamonlik bilan sahnalashtirilgan sahna ko'rinishida ishtirok etayotganidan mutlaqo bexabar. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Xush kelibsiz. Endi men ham shu xayrli ishga ozgina hissamni qo'shsam dedim. Men ham savoblarga ega bo'lsam dedim. Endi bu bolam ham ishontirdilar, o'g'il bola. Mana siz ham ishonchda ekansizlar. Men ham shu xayrli ishga ozgina hissamni qo'shsam. Pul sizniki. Xohlasangiz u yoqqa qo'yasiz, xohlasangiz bu yoqqa qo'yasiz. Majburiy xizmati yo'q. Shuning uchun xohlaganingizni qilavering. Xohlaganingiz. Agar birgalashib ish qilamiz desangiz, birgalashib ish qilamiz. Endi xayrli ish ekan, birlashib qila qolaylik. Endi bu yerda qancha ekan? Bu yerda 50. 50 million. 50 million? 50 million. Sanalgan, ha? Sanalgan. Ishonmasangiz sanab oling. Yo'q, yo'q. Endi yerdan topsang ham sanab olgin degani, yo sizga ishondim. Sizga ishondim. Xojonalarga ishonamiz. A bo'ldi, hammasi qotdi. A bo'ldi. Hammasi nima qilgan ekansiz? Xat hujjat qilmaymizmi endi? Manada, hozirda. Familiyangizni menga aytib yuborasiz. Mana, bitta.
bugungichi so'rang. Shu qog'ozni o'zida xat hujjat qilamizmi? Notariuslarga borib, birorta go'yo. Opajonim, siz meni to'g'ri tushuning. Notariusda o'chiritda turishingiz kerak. Ishonmagan bo'lsangiz, aytdim-ku, pul sizga opa. Hech qanaqangi gap yo'q. Menga endi baribir ikkilanib, sal nima qilyapman deb men ishondim. Hammasini mana shunday qilib nima qilgan? Menga familiyangiz aytsangiz bo'ldi. Mirzayeva. Bu yerda notarius ehtiyotkorlik qilaman deb notariusga boraylik deganlarida yonidagi ikkinchi bir kishi unga dalda bo'lib men sizga ishonaman degan so'zlar iboralarni ishlatgandan keyin bizga yordamchi bo'lib turgan shaytonning gapiga kirib birdan notariusni ham qonun himoyachilarini ham biz tez unutib qo'yamiz. Biz mana shu narsaga o'sha bizni tushirayotgan holat o'sha daqiq holat. U bizga mumay daromadni ko'rgandan keyin biz adashib qolyapmiz. Shu joyiga juda qattiq e'tibor berishimiz lozim bo'ladi. Foizga pul oluvchi ayollar haqiqatan ham bir juda ham kuchli gipnozchilar bo'ladi. Bular shunchalik odamlar sehrlab qo'yadiki, o'sha odamlar shaytonni nayranga o'ylab qanaqadir pul olib bergan o'zi ham bilmay qoladi. Men bir nimani eshitganman, bo'lgan voqea haqiqatan ham bir ayol pul oladi. 10 million pul berasan, 15 million qilib qaytarib beraman deb. Haliga ishonib 10 million pul olib boradi, bir haftada 15 million qilib qaytarib oladi. E, yana opke o'rtoqlaring bormi? Boyvachcha o'rtoqlaring bormi? Opke deyishadi. Hali 10 ta o'rtog'ini yetalab borishga qarang. Tillosi bormi, puli bormi? Hammasini berishadi. Ularga ham bir ishonib pul beradi ular. Ishonchiga kirgizib olish uchun-da. Bergan pulining yarimini foiz qilib beradi. Bir hafta, 10 kunda qaytarib beryapti pulni. Haligi ayollar, hammasi ayollar. Haligi ayollar ishonib yana o'rtoqlarini yetalab hali zanjir bo'lib ketyapti-da, o'rtoqlarini yetalab yana olib borishadi. Nechta olib borib odam to'plab, qancha odam to'plab, qancha pullar to'plab olgandan keyin ishonchiga kirib pulini bergandan keyin o'zi pulni qaytarib bermaydi. Hali sudga beradi, qancha ustidan yozadi, chunki hech qanaqa guvoh yo'q. Ular shunchalik ishonyaptiki, xuddi o'zini bir ota-onasiga ishongandek ishonib pulni olib borib berishyapti. Ne bir qonuniy tarafdan, notarius tarafdan qilinmagan, yo bo'lsa bir guvoh olib borib berilmagan, hali foizini oldiryaptimi, 10 million pul berib 15 million pul qaytarib olyaptimi? Shunchalik haligiga ishonib, shunchalik qancha pulni berib, million pulni berib, qancha bir guruh baldanib qolganini bilaman. O'sha ayol pulni bermadi. Oxiri bittasi qanchalik zo'ravonlik qildi-da, o'sha ayolni qamatib yubordi. Chunki juda ko'pchilik bunaqalar juda ham ko'p eshitamiz. Bular hammasi o'sha o'zini e'tiqodi yo'qligidan, aqidasi yo'qligidan, o'sha shariatda ilmsizligidan deb o'ylayman. Agar o'sha foiz qanchalik haromligini bilsa, o'sha bolalarga shunchalik harom luqma yedirayotganligini bilsa, o'sha ayollar shunaqa ish qilmagan bo'lar deb o'ylayman. Istamjon o'g'lim kelib tushuntiruvdi. Voy, biram xursand bo'ldim. Yaxshi, yaxshi. Juda ham yaxshi. Sizdan opam shular bo'ladi. Ancha-muncha odamni birini-ikki qilib berdilar shu odam. Voy. Juda ko'p savob ishlar qilyapsiz ekan. Eshitdim ta'rifingizni. Mana shunaqangi bo'lib qo'llasin. Katta ishga biz bel bog'laganmiz. Juda yaxshi ishlar qilyapsiz. Shuning uchun voy, nima qilamiz-da, ko'ramiz. Endi o'zi qancha bermoqchisiz? Ha. 35 million pulim bor. 35 million bo'ladigan bo'lsa, 35 million. Demak, 14 million bo'ladi, opa. 40 million. 14 million bo'ladi. 14 million ustiga olasiz. Voy, juda yaxshi-ya. Bunday vaziyatda har qanday kishining ishonchiga kirish hech gap emas, hatto notariusga borish xayoliga kelmaydi kishining. Buning ustiga 3 oyda 5 million so'm naqd bo'lib tursa. Xudo xohlasa chiqaradigan qizlaringiz bor ekan-ku, savobga sherik bo'laylik endi opajonim. Hoz endi pulni olib chiqsam-da, bu yerda bir daqiq nuqta borki, bu yerda biz xafa bo'ladigan joyimiz shunga tushuvchi odamlardan xafa bo'lishimiz kerak. Nimaga? Bugungi kunda matbuotda, televideniyada, radioda hamma joyda mana shu odamlarni tushirib ketayotganligi to'g'risida xabarlar bo'lib turibdi. Mana shuni nima uchun biz o'qimaymiz? Nima uchun eshitib ko'rib turib o'qimaymiz? Nima uchun shunga amal qilmaymiz? Mana 35 million sanab olasizmi? Yo, siz bizga ishondingizmi? Ha, ishonmoq. Biz ham sizga ishonamiz. Aniq 35 million, ha?
Firibgarlarning tuzog'iga ilinganlar ko'pchilikni tashkil etadi. Ularni aldashda turli xil usullarni o'ylab topishadi. Oqibati esa Hey, hey, Gulya, voy, menga qarang. Voy, toba. A shu yerda yashar ekansiz-u? Voy, sizni qidirmagan joyim qolmadi-ya. Siz kimsiz? Meni taniysizmi? Yo, albatta, voy, nima deganingiz bu? Voy, endi tanimaydirgan bo'lib qoldingizmi? Ye, siz meni oldimga Rustam bilan kirib, meni uyimda 35 million pulimni olib, ustamasi bordi, meni raza tushirib ketdilaringu sizlar. Rustam? Qanaqa Rustam? Voy, nima degan? Nima deyotganingiz bilasmi? Yo, albatta bilaman. Sog'ligingiz yaxshimi, opa? Nima deyotganingiz? Xudoga shukr. Men hech qanaqa Rustamni tanimayman. Qiziq ekansiz-ku. Ey, menga qarang. Menga qarang. Siz nechta odamni cho'chib qo'lingizni olayman mendan. Voy, toba. Men sizdan pul olganmanmi? Voy, voy, voy. Notariusdan tasdiqlangan hujjatingiz bormi? Men pul olganim to'g'risida. Voy, toba. Shunaqamisizlar hali sizlar? Ayol qiyofasidagi bu iblis boshqa qurbonlarini ham mana shunday javobi bilan mot qiladi va har gal suvdan quruq chiqib ketadi. Birovga laqqa tushib ishonib o'tiribman. Bilmasdan pul berib o'tiribman bittasiga pulni adashib qolib o'tiribman. Shunda aldab qo'ydi meni. O bola, o bola, men qara. Oxir topdim-a seni. Men seni 3 oydan beri qidiraman. Bo'ldi, bo'ldi, aka, ishingiz. Nima sen shu atrof turasan shekilli? Ha, shu turaman. A, nega qidirmayman seni? Pul qani, olgan puling qani? Qanaqa pul, men sizdan pul olganmanmi? O, sen qanaqa bo'lasan, esing joydami seni? Sizdan qachon pul olganman? Qo'lingiz bilan pul berganmisiz? Ha, tinchlik. Sen aralashmay tursan, tanimayman men. Men qara, sen qanaqa, nima sen qanaqa ahmoq bolamisan sen? Firibgarmisan sen? Nimaga firibgar bo'laman? Ana oponga olib berding ku pulni. Qani o'sha opa? Berganmisiz pulni? Meni qo'limga berganmisiz. Yo, aka, sakramayman. Sen bor eding-ku o'sha yerda. Sen guvoh bo'lgansan, to'g'rimi? Men qara, ho, bola, yaxshisi sizga oz topsang, o'sha oponga topsang, topib berding. Topmaydi ham bo'lsang, men sanlar hozir militsiyaga beraman. Militsiyaga beraman. Yozadigan joyimga yozaman, olib boraman. Yur, yaxshi sanlar, yur, mana qa mashinaga o'tir. Mashinaga o'tir, men seni militsiyaga olib boraman. Opa bilan gaplashing. Davay, ular ber o'sha opangni. Qani opang? Men gapirasiz, o'zi bilan gaplashib olaymi? Hozir to'xtang mana mana. Olib kel shu opangni menga ber. Tezroq terib ber. Hozir men siz telefon. Tez ular ber menga, tez ular ber. Bo'ldi, o'pkangizni bosib turing. Oke, bo'ldi, hozir. Bu nomer deydi. Gulyap, assalomu alaykum. Tuzumsiz, savollaringiz yaxshimi? Bezovta qildim. Qanaqa savollaringiz yaxshimi? Qanaqa, bitta odam kelib olib Rustamga tashlab yotdi o'zicha. Pul olgansan bir narsalar deb yotdi. Men gaplashing o'zingiz, cha vajohat va bo'l, bo'l, bo'l tezroq ber. Osmon, bo'l. Tezroq ber. Ehtiyot bo'lib ishing tezroq. Alo, Gulyasizmisiz? Qayerda yuribsizlar o'zlaringizni ko'rsatmasdan? Olgan pulinglarni qachon qaytarasizlar, e? Nima odamni ahmoq qilib yosh bola qilyapsizlar sizlar? Qanaqa pul? E, mana hozir mana hozir mana bir Rustam degan bolangiz bor-ku, yoningizdagi gumashtangizmi bilmayman, yugurtingizmi? Hozir topasam, men umuman prezident qilmayapti bu bola. Top, top. Va nima esinglardan chiqib qoldimi, olgan pulingiz, qiziq ekansiz-siz, men bola chaqamga oilam byudjetidan men sizga o'shani berdim, o'sha pul. Va 6 oy bo'ldi. 6 oy. A sizni labizga ishondimki men nima deganingiz bu? Sizni labizga ishondim men. Sizga ishondim men. Nima deyapsiz? Tuxmi? Tuxmi qanaqa tuxmat? E, qanaqa tuxmat? E? Voy, menga qarang, nega tanimaysiz? Pulni olgan paytda yaxshilab tanib turuvdingiz meni. Voy. Ayolning makri qurboniga aylangan jabrdiydalar avvalo o'z nafsiga qul bo'lish bilan firibgarning tuzog'iga tushdi. Ularning soni kundan kunga ortardi. Vaqt o'tib, ular aldanib katta miqdordagi pulga tushishgani alam qildi. Huquqni himoya qiluvchi organlarga murojaat qilishib, ayol va uning sheriklari kuzatuvga olindi. Oxir-oqibat barcha kirdikorlari fosh bo'lib, jabrlanuvchilardan undirgan pullarini hatto uyini sotib qaytarishga majbur bo'ldi. Va mahallada sayyor sud jarayonida pushaymonligini bildirdi.
Hozir kunda qilgan harakatlaringizdan pushaymonmisiz? Tushunib yetdingiz, harakatlaringiz noqonuniy. Men pushaymonman shu yerda. Jabrlanuvchilarga yetkazgan zararni qopladingizmi hozir to'liq? Men ham nima qildim? Men uyimni ham sotganman. Men o'g'limni ham uyini sotganman. Hammasini men qopladingizmi zararlarni? Hammasini. Hurmatli sudlanuvchi, bu sud majlisi o'zingizni hissiyotlaringiz jilovlab o'tiring. Sergeli tumani Saxovat mahalla fuqarolar yig'ini binosida Isroilova Gulnora Mahmudovnaga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 118.3 bandi bilan jinoyatni ishni ko'rib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodining 463, 465, 466, 471, 73 moddalariga amal qilib sud hukm qildi. Isroilova Gulnora Mahmudovna O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 118.3 B bandi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanib topildi. Isroilova Gulnora Mahmudovnaga 118.3 B bandi bilan ish haqining 20% davlat daromadiga ushlab qolgan holda 2 yil muddatga qamoq jazosi jazosi tayinlansin. Jazoni mazkur jazo nazorat qiluvchi organlar belgilab beradigan joylarda o'tadi. O'tash belgilansin. Isroil va Gulnora Mahmudovnaga tanlangan shaxsiy kafillik tartibidagi ehtiyot chorasi hukm qonuniy kuchga kirgandan bekor qilinsin. Insonning asosiy vazifalaridan biri yaxshi amallar qilish, yaxshi nom qoldirish va albatta yaxshi farzandlar tarbiyalashdir. Bu kimsalar esa nafsi yo'lida el yurt oldida yuzlari shuvut bo'ldi. Mana bu ayol qilmishlari bilan onadek mo'tabar nomga dog' tushirdi. Shu firibgar bilan oshno tutingan yigitlar esa ota-onasining xizmatini qilib, oltindan a'lo duolar olish, dada deb erkalangan farzandining qo'lidan tutib, tinchlik, erkinlik sururidan bahramand bo'lish o'rniga shayton izmiga yurib, panjara ortiga tushdilar. Ota-onasi suyanchiga, farzandlari tarbiyaga muhtoj davrda to'g'ri yo'l tutib, el qatori mehnat qilganida bunday holatlar afsuski bo'lmas edi. Aslida telekanalimizga murojaat qilgan va ushbu ko'rsatuv tayyorlanishiga sababchi bo'lgan yurtdoshimizning ham maqsadi teletomoshabinlarimizga firibgarlar tuzog'iga ilinib qolishdan ogohlantirish edi. Biz uning niyatini amalga oshirish orqali vazifamizni bajardik. Xulosa chiqarish esa har kimning o'ziga havola.